Hammasidan Alloh. Hali Yegan polvon da kelyapti. Ketdi, Sarvarlar ko'tardi, bosdi. Bugungi to'yimiz oxirgi marrasi. Qani oxir! Qani oxir! Mana menga keladi, mana biz oldimizga kelib tushgandan keyin hisob. Omon bo'lsin, keldi, keldi, keldi. Keldi. Tasha polvon! Polvon! Yegan polvon! Yegan polvon Tojikiston! Sarvar polvonni shogirdi. Aylantirib olib kelib tashlagandiki. Aylangani yo'q mana. Aziz do'stlar, bugungi to'yimiz qahramoni Yegan polvon Tojikiston, omon bo'lsin. Sarvar polvon shogirdi. Nosir To'xtirdi. Nodir To'xtirdi. Kobul mamlakatlari bilan 200 ming birgina bir Citroen mashinaga marra qilgan polvonimiz. Yegan polvon. Ilohi amin. Amin. To'y bergan akalarimiz Alloh dastkoriga fayzi baraka bersin. Shu to'yimizga erinmasdan xizmat qilgan hammasini tani joni sog' bo'lsin. Ehson ko'tarib kelgan hamma akalarimiz ehsonlarini Alloh birlarini minglari bilan to'ldirsin. Hammamizni uyimizda shunaqa to'ylar, yaxshi kunlar bo'lsin. To'ylar ilarida erkin erkin turib xizmat qilish hammamizga nasib qilsin. Amin. Allohu akbar.